Biz turgan bino. Mana shu binoning ichidamiz hozir. Mana bu metro. Demak, bilasizlar, dunyodagi 3-chi metro Amerika Qo'shma Shtatlarida qurilgan. Keyingi bekat Paxtakor. Mana shunda pitsali stol. U yerda mana sosiskali stol bor ekan. Opra Winfrey dunyodagi eng boy va eng mashhur tele boshlovchilardan biri. Taqdiri juda ham qiyin bo'lgan o'z vaqtida. Sizlarga eslatib o'tmoqchiman, mana shu chortova kolesu, haligi shayton, demak, g'ildiragi deb nom qo'yishgan. Xonimlar va janoblar, mana boshladik hozir biz o'z qo'shig'imizni sizlarga sovg'a qilamiz. Shu kunlarda Chicago shahri, Illinois shtatida mashhur rassom Van Gogni barcha ishlarini ekspozitsiyasi bo'lmoqda, shuning uchun maskalar ham shunga yarasha. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Chicago shahri, Illinois shtatiga xush kelibsizlar. Biz hozirda dunyoning eng mashhur bo'lgan binolardan biri bo'lmish Willis Towerni shundoqqina tagidamiz va ushbu binoni tagida nafaqatgina bino tarixi bilan bog'liq bo'lgan, balki Chicago'ni tarixi bilan bog'liq bo'lgan kichik muzey bor. Ushbu muzeyni men sizlarga ko'rsatmoqchiman. Marhamat. Bu, demak, Chicago'ni hozirgi turishi. E'tibor beringlar, deyarli Nyu-Yorkka o'xshaydi. Deyarli Nyu-Yorkka, chunki xuddi o'sha baland, demak, osmon o'par binolar, chunki men sizlarga bundan oldingi videolarda aytib o'tgandimki, Nyu-York va Chicago ular hamisha raqib bo'lishgan. Eng baland va eng chiroyli binolarni qurish bo'yicha o'tgan asrni, demak, 70-yillarda. Mana marhamat. Chicago'ni arxitekturasiga e'tibor bering. Bunday kapellani shim ko'rib turganda, bunday kapellani originalini biz sizlar bilan birgalikda Italiyada, ya'ni Italiyani markazida joylashgan davlat ichidagi davlat Vatikanda ko'rganmiz, ya'ni Sixtinska kapellada ko'rganmiz va Bodleyan kutubxonasida, qayerda? Oxford shahrida, Buyuk Britaniyada. Mana Chicago'ni hozirgi holati. Biz turgan bino. Mana shu binoning ichidamiz hozir. Xuddi sigaretni, demak, ochilgan pochkasiga o'xshaydi. Ushbu mana bu yerda biz sizlar bo'ldik. Mana shunday balkonda. Bu balkon 2009-yilda bu yerda ochilgan va har bir mana shu balkonda bemalol 5 tonnali yuk turishi mumkin, lekin u yerda qattiq qoida bor. 5tadan ko'ra ko'proq odam o'tib tura olmaydi. Demak, mana shu oynalarni ko'ryapsizlarmi? Ushbu oynalarning soni 16 mingta. Ularni tozalaydigan minglab maxsus mashinalar bor, to tepasidan pastigacha. Bu hozirgi mana Chicago. Biz mana shu binoning ichidamiz va bu binoning ustida mana antennalarni ko'rib turibsizlar. Bu antennalarda gap ko'p. Ular nafaqatgina o'sha, demak, televizion funksiyalarga ega, balki ushbu binoni barantroq bo'lishiga kichkinagina mana shunda sircha. Demak, biz mana shu binolarni aytib o'tganimdek, Willis Towerdamiz va bu Willis Towerni maketi mana shu. Marhamat. Demak, Willis Tower 1973-yilda qurilib bo'lingan edi. Demak, Fazlur Xon degan arxitektor. Bu dunyoning eng muvaffaqiyatli arxitektorlaridan biri. Demak, Fazlur Xon. Sal bizga yaqinroq ismi. Asli u bangladeshlik bo'lgan. Lekin qachondir shu yerga Amerika kelib o'qigan va qolib ketgan, shuning uchun u, demak,
паспорт бойынша албатта америкалык, лекин асыл туулганы, демек келип чыгышы Бангладешти. Ва ошо пайтта мана шу архитекторга ноубатка турушарды. Демек барча шаһарлардын хакимлери илтимас бизди шаһарда эң зор, эң баланд бинаны куруп берин деп. Ва Фазлурхан өз вактыда вада берген, мен Чикагода эң баланд бүтүн дүйнө боюнча бина куруп беремен, сөз беремен деген ва алтын медальны колуга киргизген, чүнки 1973 жылда мана шу Уиллис Тауэр курулганда дүйнөнүн эң баланд бинасы эди. Хаммасыга мана шу Фазлурханга рахмат. Мана бу бинанын демек яна бир макети. Маска менен бир ам кыйын көрүптөр. Хатта ки бу маска Ван Гогтун картинасы болсо эм. Мана демек силерге көрсөтүп өткөн балконум. Айткенче бу видеону көрдүңөрбү жок жок, илтимас ушул видеонун тагында ха жок жок жообун жазып алыңар. Комментарийлер аркылуу, яны изохлор аркылуу силер менен сүйлөшөбүз. Мана ошо машхур антенналар Америкада, демек биналардын баландыгы навакаткина курулушуна карап, балким антеннасына карап хам өлчөнөт. Мана ушунда. Эстеп отурман силерге. Дүйнөдөгү эң баланд бино кайерда? Дубайда. Бурдж Халифа. Карайм, андай чыралы. Демек махсус мана ушунда стойка бар. Коп коясыз. Демек телефоныңызды ва бемалар расмий чыгышыңыз мүмкүн. Таймерге коп койгон халда. Энди сиз эгерде ортагыңыз менен бирге түшмөкчү болсоңуз ва кимдир бизди кыйгыз кемесе, мана ушунда кулайлык, демек кулайлык жаратылган. Бизге буна кызык жок, чүнки биз буну реалдыгыда болдук, яны ошо балконда. Шунун үчүн расымга түшүшкө албетте жакшы, лекин бары бир сүннийлиги көрүнүп турат. Мана бу метро. Демек, билесиздер, дүйнөдөгү 3-чү метро Америка Кошмо Штаттарында курулган. Биринчиси бул Буюк Британияда. Экинчиси бул Парижда. 3-чүсү Нью-Йоркта. А кийин башкалары мана ушу Чикаго метролорунда окшойт. Кайрылып худу хакы метрода жүргөндөй. Лекин аслында бул хакы метро эмес. Кийинки бекет Пахтакар. Ана, карайын. Худу хакы метрода жүргөндөй. Чикагонун таамлары, эң машхур таамлары мана стейклер, барбекюлер, демек мана ушунда курулган, демек тоок, албетте пицца. Пицца бу Чикагонун милли таамларынан бири, чүнки Чикагода италияликтердин эң катта диаспоралары болгон. Шунун үчүн хам билесиздер, айнан Аль Капоне аслы италиялик ата-анасы болгон. Айнан ушу жерде өз фаалиятын көрсөткөн, лекин эслетип өтөмүн, Аль Капоне Нью-Йоркта туулган. Мана агарда корун ачкан болсо, азыр мана Роза Рамазан. Шунун үчүн халы ифторгача анча бар. Мана ошондо пиццали стол. О, у жерде мана сосискали стол бар экен. Муну ам көрөмүз. Ана мархабат. Креатив. Давам этабыз. Чикаго бу албатта Теннесси Нэшвилл эмас, чүнки айнан Теннесси ва Нэшвилл бу Америка Кошмо Штаттарынын мусикавий пайтахт деп саналат. Эмне үчүн? Чүнки дүйнөнүн эң зор мусикавий студиялары ошо жерде жайлашкан. Калаверсе, Элвис Преслини ва Джастин Тимберлейкни аны жүрдү. Лекин баарыбир Чикагода мусикавий нуктай назардан жүдөйм зор жайлар бар. Шунун үчүн хам Чикагонун эң
demak o'sha tashrif qog'ozlaridan biri. Bu albatta uni musiqalari va Chicago'ning eng asosiy 21 asrdagi tashrif qog'ozi bu 44-chi prezident Barak Obama. Chunki Barak Obama shu yerda Illinoisda demak o'z xizmat faoliyatini ko'rsatgan. Asli bilasizlar, Gavayida qurilgan, Gavayida tug'ilgan edi. Shunda. Опра Уинфри dunyodagi eng boy va eng mashhur teleboshlovchilardan biri. Taqdiri juda ham qiyin bo'lgan o'z vaqtida, lekin hozirda mana butun dunyoda eng mashhur insonlardan biri. Juda ham hurmat qilaman Опра Уинфрини. Mana bu yerda xuddi siz o'zingizni san'atkordek, xuddi bir qo'shiqchidek his qilishingiz mumkin. Va mana bu yoqqa turib xonimlar va janoblar, mana boshladik hozir biz o'z qo'shig'imizni sizlarga sovg'a qilamiz. Ushbu qo'shiqni biz o'rganib bo'lganimizdan keyin, hozir emas, ketdik. Tik, mana ko'rasizmi qanaqa aplodismentlar. Bu menga avans. Demak, birikta qo'shiqlarni ham o'rganib olishim kerak. Albatta aytaman, karaoke'da faqat. Va ertalab dushda, chunki akustika yaxshi. Mana bu esa bu g'ildirakni juda ham yaxshi bilasizlar. Har shaharda bor, ha? Toshkentda ham, har bir viloyatda bunisi bor, mana shunday g'ildirak. Lekin kam odam biladiki, bunday g'ildirak dunyoda eng birinchi marotaba shu yerda, Chicago'da qurilgan edi. Maxsus выставкага. Hali 19-chi asr oxirida. Mana Chicago. Mana Chicago'da barcha tarixiy joylari, mana muzeylari, mana biz hozirda turgan bino, ya'ni Willis Tower, mana milliy ovqatlari, mana hozirgi mana binolari, albatta metrosi, mana Chortovo kolesosi deymiz buni. Mana Willis Tower. Mana hozirgi Chicago'ning holati. Mashhur Grand Park. Bilasizlar, Nyu-Yorkda eng asosiy park bu. Demak, Central Park bo'lsa, bu yerda mana Grand Park. Mana hozirgi o'sha holati. Bu yerda Chicago'ning eng asosiy mashhur joylarini maketlari. Mana marhamat, buni juda ham yaxshi bilasizlar. Bular alohida sizlarga demak, video qilgandim. Picasso'ni, demak, Chicago'ga sovg'a qilgan, demak, monumenti. Mana shunda. Bu esa Chicago'ni tashrif qog'ozi. Mana Loya. Mana bu yerda ham sizlarga video qilganman. Ko'rgansizlar degan umiddaman. Biroq sizlarga eslatib o'tmoqchiman, mana shu chortova kolesso, haligi shayton, demak, g'ildiragi deb nom qo'yishgan. Nima uchun? Chunki rossa, hay. Rossa, demak, odamlarni o'sha yerda quruvchilarni shoshiltirishgan, tezroq qur, tezroq qur, chunki haligi mustaqillik navruzgacha, oy kechirasizlar, выставкагacha, demak, qurib ulgurishimiz kerak deyshkanday va demak, quruvchilar buni yaratayotgan paytda o'zaro bu g'ildirakni shayton demak, g'ildiragi deb o'zaro demak, shunaqa nom qo'yishgan va keyinchalik chortova kolesso, ya'ni shunaqa shayton demak, g'ildiragi deb ko'pchilik xalqda tanilgan ushbu attraksion. Mana hurmatli do'stlar, biz hozirda 108-chi qavatga ko'tarilamiz. Mana qaranglar, mana shu ekran orqali ko'rishingiz mumkin, tezlikni. Here, 103 stories up. Welcome to the top.
Breeze'e üçüncü partiye yetip geldik. Marhabat kadar gittik. Kaç da burada çıkartma. İmam Aşeyi şu ızgertarak ki aslında bu kadar para değil. İşte şunu okumuz var. Bana Breeze'e üçüncü partiyemiz. Gözde. Mana bu Michigan ko'li. Bu yerni o'zida turib, siz atrofdagi 80 kilometr masofani ko'rishingiz mumkin. Ya'ni nafaqatgina butun Illinoy shtati, balki qo'shni shtatlardan ham ko'rishingiz mumkin. Bu albatta Indiana, bu albatta Wisconsin. Shularni ham shu yerni o'zida turib tomosha qilish mumkin. Demak, aylanishni davom etamiz. Mana bo'ldi. Bu yog'i Sky Deck. Skydeck degani bu o'sha biz sizlar bilan bo'lgan mashhur balkon edi. Demak, bunda tepalikdan 412 metr, demak, tepalikdan turish uchun. Demak, ushbu kichkina muzey, qolaversa butun Chicago'ni asosiy, demak, tarixiy obidalarini va tashrif qog'ozlarini maketlari sizlarga yoqdi degan umiddaman. Endi bularni hammasini men sizlarga oxirgi 5 yil davomida ko'rsatganman. Agarda qiziqish bo'lsa sizlarda, har bir mana shu sizlarga bugun ko'rsatgan Chicago'ni mashhur va tarixiy joylar bo'yicha maketlarni ko'rsatdim, lekin bundan oldin o'sha 5 yil davomida sizlarga videolar qilgandim. Agarda qiziqish bo'lsa, albatta, demak, Mr. Otabek TV kanalida shunday playlist bor. U yerda Chicago deb yozilgan yoki Illinois deb yozilgan, o'sha yerga kirsanglar hammasini, demak, ko'rishinglar mumkin. Mana shunda. Xudo xolisi sizlarga ham nasib etsin. Mana shu joylarga, Chicago'ga va Illinois shtatiga kelib, shu joylarni albatta ko'rishga va bu yerlarni ham ziyorat qilishga. Mana shunda. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin, faqat dislayk bilan adashmagan holda kanallarimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, hozirning o'zida ushbu videoni tagida men yangi kanallarimizga ssilka qoldiraman. Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview va bizning asosiy kanal Mr. Otabek TV. Ushbu videoni tagida, demak, qizil tugmachani bosib qo'yishingiz kerak obuna bo'lish uchun. Bu tugmachaning ustida yozilgan o'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldi qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yomdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Chicago shahri Illinois shtatida, Wallace Tower'da va barcha Chicago'ni muzeylarida ko'rishganda, ko'rishguncha.